Men yaxshi xotin bo'lishim uchun siz menga pul berasiz, men borib psixologdan dars olaman. Doktorga keyin jo'nataveradigan qilib qo'ymaysanmi? Men chala psixologga bormayman, dadasi. Qimmatiga bor. Psixologga borarmishman. Bozorga boraman, ketdik bozorga. Chakra chaki xonjo'ra, Farhod teztar zangirad. Nimaga erkaklar ayollaringga pul berib turinglar, pul bersanglar ishinglar zo'r bo'lib ketadi degandan keyin rosa ko'p oilalarda janjal bo'ldi. E, Mahfuzaxon, shu yoqqa qarab gapiring. Kechirasiz, psixolog ham xuddi shu doktorga o'xshagan bitta sohani mutaxassisligi, faqat u ruhiyat bilan ishlaydi. Yosh kelajak avlodni buzyapsizlar. Hammasida o'sha aqlli gaplar, u aytayotgan gapni o'zimiz bilamiz. Jikir jikir hiylalar yoqami, qiqir qiqir gulishlar yoqami? Hali psixologlar birovni boyvachcha erini tortib olyapti. Men psixologlardan uncha qo'rqmayman, men chala shifokorlardan yomon qo'rqaman. Nima qildi, nima kerak shu kampirni gapi bizga? Aytgin tanish, qayson o'zing, qaylarda ko'rganman seni?